Assalomu alaykum, yurtboshimiz. Bizani murojaatimiz shuki, siza MChJ korxona Bitsemplexdan jabrlanuvchilarmiz. Biza shu 2021 yildan buyon sarson sargardon bo'lib yuribmiz. Shu ishni rahbari Gafforov Bekzodbekni qochirib berdilar. Shu ishni boshlagan odamni МВД ni tergovchisi Obid 1 milliard dollar evazina qochirib berdi. Lekin 3 yil bo'ldi, bu Bekzodni qaraydigan odam yo'q. Bizani murojaatimiz shuki, bu jabrlanuvchilarni, xalqni eshitadigan odam yo'q. 53 milliard zararlidamiz, zarar ko'rib turibmiz. Lekin taqiqda 20 milliard mulk aytilgan, taqiq qilingan. Buni orasida sud jarayonidan mulklarni sotib yotibdilar. Bizani murojaatimizni hech kim tinglamay turibdi. Agar har tarafdan sudlar pulni olib, bulara qamoqda o'tirgan yerida javob berib turibdilar. Lekin bizlarga javob beradigan odam yo'q. Bizlar kim tinglaydi xalqni? 5 yil bo'ldi, sargardon bo'lib yuribdi xalq. Oz pul emas, milliard dollarlarni olgan odamlar javob bersin. Sud jarayoni bo'lgan vaqtida yaxshi dedilar, 10 milliard 80 nani tutib berdik, topib, taqiqan mulkni. Lekin uni ichida 20 milliardlik mulk qoldi. Qolgani qani? Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, siz 38, 32 sonli qaroringiz bilan biza ishonib MChJ Bekzod G'afforovga pul qo'yganmiz. Lekin Bekzod G'afforovni qochirib berganlar 1 milliard pul evaziga. Bu Obidjon buni bizlarga netib berib bilmay turibdi shuni. Qochirib berdi. Qochirib berganlar. Shuning uchun prokuraturadagi tergovchi Dilshodga bular o'zlarimizni 80dan ziyod mulkimizni topib kelverdik, lekin xatlamadi. Prokuratura Dilshod Muborak Kamolova, Shoira. Shoira Qutliyevalari yuzlashtirib bermay turibdi bizlarga. Xatlari, mulklari xatlab bermadi. Javobgarlik aytmay turibdi. Bizlarni hech kim tinglamaydi. Bizlarni hech kim tinglamaydi. Uni javobgarlikka tortmadi tergovchilar. Mol mulkini musodara qilmadi. Prezidentga chiqaradi deb rasmlarni ishondik, biza ko'rsatdilar. Prezident sizlarni kambag'allikdan chiqaradi deb bizlarni ishontirdilar.